Yo, asta, asta, asta. Kim mani baxtim ochilganki, Xudoga shukr. E, baxtingiz yo'q, hech kim yo'q. Ey jo'ra. Bitta narsani bilib qo'y, to'ydan keyin qoning chiqib ketadi. Ya, bo'lmagan gap, mani qonim chiqmaydi. Ko'rasan-da. Ko'ramiz. E, bo'lak, ketaylik, bo'layotganini ko'raylik. Uylanish mazza ekan-ku. Ha, o'g'lim, ha, qorin nima deyapti qorin? Ha, 5 ta pressni bitta qilibsan-ku. Ya, bu qorin emas, dada. Qorin, qorin, bolam, mana o'zi qorin qo'yishni ham boshlabsan. Mana ham uylanganimda qo'yganman shunaqa. Kechasi bilan uyqu bo'lmadi. Bolam, qornimda joy osilib yotibdi. Qornim yo'q aya. Ana kenguruni qoniga o'xshab osilib yotibdi. Yeyilsin ey, pishingni bir jiyin. Voy, men ham qo'rinchasiga boshimni qo'ysam-da. Nimaga? Yashiqcha chiqib turibdi. Boyxon. Qornim yo'q mana, bor ishingni qil. A. Qornim yo'q mana. Voy, voy tavba qildim, voy tavba. Ha, xola, tinchlikmi? Ha, qurib ketma ko'r. Man sani qoningni ko'rib, hokim buva kelyaptimi deb o'ylabman. E, nima deyapsiz? Mani qornim yo'q. A. Ha, bu nima? Bu press, siz tushunmaysiz buni. Hay, pressing qurmasin sani. Oo, Boburjon, yangilik kelinda emas, sanda bo'ldimi deyman, ha? Nimaga unday deyapsan? Ah, qorinchani ayt.